Energetika vazirligining ma'lumotiga ko'ra, so'nggi 3 oyda respublika bo'yicha 765 ta holatda ulgurji iste'molchilar tomonidan amaldagi qoidalarga rioya etmagan holda 28 million 398 ming kub metr hajmidagi tabiiy gazdan noqonuniy va noaqlona foydalanish holatlari aniqlangan. Buning natijasida esa gaz ta'minoti korxonalari manfaatlariga 25 milliard 831 million so'm zarar yetkazilgan. Qayd etilishicha, ushbu miqdordagi tabiiy gaz 4 million xonadonning bir kunlik iste'molini tashkil qiladi. Noqonuniy foydalanish holatlarining eng ko'pi Farg'ona, Toshkent, Jizzax, Buxoro va Navoiy viloyatlarida aniqlangan. Xalq deputatlari, Toshkent shahar kengashi deputatlari mazkur holatlarga aniqlik kiritish maqsadida Olmazor tumanida o'rganish olib borishdi. O'rganishlar davomida deputatlar iste'mol qilingan tabiiy gaz uchun to'lovlarning o'z vaqtida amalga oshirmaslik holatlari, buning oqibatida kelib chiqayotgan qarzdorliklarning sabablari, aqlli gaz hisoblagichlarining to'liq o'rnatilganligi va ularning uzilishlarsiz ishlashi, shuningdek mutaxassislar tomonidan aholi xavfsizligini ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlarga e'tibor qaratishdi. Dastlabki manzil Olmazor tumanidagi Qoraqamish 2-1 dahasi bo'ldi. Mazkur dahadagi somsaxonaning sanitar holati talabga u qadar javob bermasa-da hisoblagich o'rnatilgan. Biroq deputatlar hisoblagichning o'rnatilishi ortiqcha simlar bilan bog'lab qo'yilganligi, talabga binoan bo'yalmaganligi va elektron hisoblagich o'rnatilmaganligiga e'tiroz bildirishdi. Shahar gaz ta'minoti xodimlari mazkur hisoblagich somsaxona yonida joylashgan ovqatlanish shaxobchasining asosiy hisoblagichiga ulanganligini bildirishdi. Mana buni ko'rib videoga olsangiz bo'ladi. Tarbiyada o'tayotgan gazni mana modem orqali onlayn tarzda hisobot berib turadi. Oldin bize chaqirtirib anoni o'lchlatardik kompyuterlarda. Hozir modem bo'lgandan keyin to'g'ri o'zligi ko'rib bizga hisobot berishadi. Bir oyda 7 million yoqding, 8 million yoqding dedi. Kim biz o'sha pulni sverka qilamiz, anaqaga pulini o'tkazib beramiz. Keyingi manzil tumanning Qoraqamish 1-2 dahasidagi Islomobod mahallasi bo'ldi. Mazkur mahallada joylashgan nonvoyxonada elektron hisoblagich o'rnatilganligi aniqlandi. Mutaxassislar nonvoyxonaning egasi yo'qligi sabab uning tabiiy gaz uchun amalga oshirgan to'lovini onlayn tarzda planshet orqali aniqlashdi. Bu dasturimiz bo'yicha bu iste'molchimiz bu hozirda aprel oyida mana misol 1 aprel holatiga 1.802 ming haqdorlik bilan pul to'lovlari bilan o'tkazildi. Hozirda mana aqlli shuchilar orqali ishlatayotgan gazlarni onlayn tarzda bizga dasturga kunlik hisoboti berib turiladi. Hozirgi mana kunimizgacha 12-kunmi bizda 398 kubi hozirda ishlatganlar. Bunga 262 680 so'm hisoblangan hozirgi vaqtgacha. Hozirda mana shartnoma shartlari bo'yicha 1600 limit olganlar. Bundan tashqari to'lovlari hozirda mana aprel oyini o'zini to'lovlarini hali to'lamaganlar, shu 25-gacha keyingi oyi 10-sanasigacha to'lash imkoniyatlari mavjud. Mahalladagi do'konda esa ahvol nonvoyxonadagidek yaxshi emas. Elektron hisoblagich o'rnatilmagan. Xonada esa gaz hidi borligiga e'tiroz bildirildi. Shahar gaz ta'minoti mutaxassislari chilangarni chaqirishga kirishib ketishdi. Biroq yarim soat o'tgan bo'lsa-da chilangardan xabar bo'lmagach, Olmazor tuman gaz ta'minoti xodimlari va do'kon ishchilariga mazkur muammoni tezda bartaraf etishni topshirib, ko'p qavatli uylar tomon yo'l olishdi. Uylardagi gaz turbalari o'rganilganda, podyezd ustidan o'tgan turbalar negadir qonunga xilof tarzda o'ralganligi aniqlandi. Qonun bo'yicha mana shu turbalar ochiq bo'lishi kerak edi. Mana mantiqlar hammasi mana bekilgan, obshivkalar qilingan. Bunga kim javob beradi? Kimga qarashli quruvchilagami yo silagami? Nima uchun mashinalar shunaqa ahvolda hozir? Bu gaz quvurlari biz tuman gaz balansida bo'ladi. Buni avtogazni ham biz qilamiz. Hozirda bu o'zi mumkin emas buni o'rab yopib qo'yish. Bu menimcha TSJlar tomonidan qilingan. Remont qilishadi TSJlar. Podyezd remont qiladi o'shanda. Uni plastik bilan yopib borishgan mana. TSJlarga ham hozir xabarini beramiz, og'izaki ham yozma ravishda ham ogohlantirish beramiz. Navbatdagi manzil tumanning Chig'atoy darvoza mahallasi Farobiy ko'chasi bo'ldi. Mazkur ko'chaning kiraverishidagi xonadonda bir emas, ikki nonvoyxona joylashgan ekan. Ularga alohida gaz hisoblagichlar o'rnatilgan, ammo negadir nonvoyxona ichiga yana qonunga xilof ravishda suv uchun ishlatiladigan plastmassa trubalar bilan. O'zi bahor bo'lishiga qaramay havo issiq, nonvoyxona ichi undan-da issiq. Bunday issiqlarda trubalarning erib ketmasligiga kim kafolat beradi?
Xo'sh mutaxassislar hisoblagichlarni o'rnatayotganda nega buni hisobga olishmadi? Ushbu savollarga javob topish uchun Olmazor tuman gaz boshlig'ini ancha kutishga to'g'ri keldi. Kelavermagach deputatlar xonadon egasiga tushuntirishlar berib, o'rganishda davom etdi. Farobiy ko'chasi 15A xonadon oldidan o'tgan gaz turbasi esa tomning orasidan o'tganligini aniqlashdi. Negadir mutaxassislar bunga ham beparvolik qilishgan. Turba uy qurilgandan keyin tom ichidan o'tib ketganmi? Yo'q, turba bor paytda qurib olingan bu. Turba bor paytda qilinganda bu ancha bo'lgan. Necha yil bo'ldi? 94-yil edi. Foydalarni o'ylab keldik-da. Turba san undoq bo'lsa ham yig'ilib turib, undoq bo'lishmasin. Bu yomon bangladesh. Mazkur xonadon to'g'risidagi devorga o'rnatilgan gaz hisoblagichini ko'rib deputatlar ta'jubga tushdi. Negadir u juda balandga o'rnatilgan va tomga bir qancha simlar bilan ulab qo'yilgan. Deputatlarda bu ko'chaga tuman gaz ta'minoti xodimlari ancha yillardan buyon kelmagan bo'lsa kerak degan fikr tug'ildi. Bu fikrga to'g'ri javob olish uchun esa yana tuman gaz boshlig'ini kutishga to'g'ri keldi. Uzoq kutishlardan so'ng savollarga javob olishga muvaffaq bo'ldik. Mana shu sharoitni ko'rganmisiz shu kungacha? Mana siz tumaningiz ko'rmasmi mana bu devorni? Bu shochkni kimdir o'rnatgan-ku axir. Qanaqa qilib shuni kim o'rnatgan? Masalan, chorasini ko'rish kerak-da, kim o'rnatgan? Nimaga shuna qilgansan? Qaysi qoidaga bu, qaysi talablarga bu javob beradi? Bu raygas xodimi qilganda buni. Buni u ko'chadan kelib hech kim xalq qila olmaydi buni. Xodimlar qilgan. Shochkni eskimi necha yil oldin o'rnatilgan? 2018-yil o'rnatilgan. 2018-yil. Qancha masalan hali 2018-yil bo'lsa to'g'ri ekan endi. Buni endi opajon buni teparoqga qo'yganini masalasi maqsad nima bo'lgan ekan? Buni teparoq qo'yganini masalasi menga kerak emas. Siz gapni menga olib borib olib kelmang. Ov oyoqqa o'rnatganini qanaqa qilib o'rnatgan bu? Qarang. Simlar bilan bog'lab qo'ygan ko'trubani. Men sizga shuni gapiraman. Da, o'tga bitta apo anaqaga qo'yish kerak. Men tepaga o'rnatganini qanaqa qilib o'rnatgan? Bu umuman hech narsaga hech qanaqa talablarga javob bermaydi. Sim bilan tomga bog'lab qo'ygan gaz trubani ya. Bitta simini o'zini hozir o'zida masalasini hal. Trubani ustiga gaz trubani ustiga qo'yib qo'ygan. Na orasida proslayka bor rezinovka, hech narsa yo'q. Hozir bor, kamchiligimiz bor. Hammasi 100% emas. Masalan, 100ta xona ulgurishimiz bo'lsa, masalan 80% to'g'rilangan. 20% shunday holatlar bor. Bitta ko'chani o'zida juda ko'p hali gazchilar tomonidan, shu o'zi mutaxassislar tomonidan ko'p kamchiliklar yo'lga qo'yilgan. Masalan, hisob qilishlarni o'rnatilishi yoki bo'lmasam uylarga truba orqali kirib kelganda izolyatsiya yo'qligi yoki bir xil joylarda metal truba bo'lishi o'rniga plastmassa trubalar qo'shilganligi juda ham ko'p kamchiliklar ko'p bo'ldi. Biz mutaxassislar bilan gapirishib, hammasini bartaraf qilish to'g'risida boshqa maslahat berdik. Bu bitta tumanni bitta kichkina qismida shunaqa bo'ladigan bo'lsa, Toshkent shahrini misol uchun bu juda ham xavfli deb hisoblanadi. Sababi biz shu gazlarni o'tkazish, truba yoki foydalanishga rioya qilmayotgan deb hisoblaymiz. Bu deputatlarning birgina Olmazor tumanidagi o'rganishlari davomida aniqlangan kamchiliklar edi. Deputatlar mutaxassislarga bu kamchilik va muammolarni bartaraf etish uchun 5 kun muhlat berishdi. O'ylaymizki, poytaxtimizning boshqa tumanlarida bu kabi kamchiliklar kuzatilmaydi, chunki deputatlar o'rganish ishlarini davom ettirishni rejalashtirishgan. Gulnora Qoraboyeva, Asror Ibrohimov, Yoshlar.